Assalomu alaykum, assalomu alaykum ahli YouTube. Bugun sizlarga vabshe o'zgacha obzor bo'ladi. Xitoydan kelayotgan elektromobil Skywell'ning EF6 modeli 204 soat kuchi va 410 km yuradigan avtomobilni obzor qilib beraman. Do'stlar, addushi mashina oxirgacha ko'ring. Like qo'yib bersangiz chiqmasin. Niyat qiling, inshaalloh siz ham elektromobil olishga. Ja uncha puli ham qimmat ekan biz. Malibu'dan ko'ra buni olsa bo'lar ekan. Ketdik. Do'stlar, bizlar kanalimizning komisi Xbox kompaniyasi dunyo standartlariga mos inkubatorlar 350 litrdan 5000 tagacha tuxum chiqarsa bo'ladi. Do'stlar, pultda eng qiziq tomoni bor, 3 tagina knopkasi bor, ochish, yopish va orqa kuzovni ochish. Qiziq tomoni, mashinani oldiga kelayotgan paytingizda pult sizning cho'ntagingizda bo'lsa, sensor bor, sensorni bosganingizda yo o'tamanga bosganingizda avtomatik ravishda ochiladi. Yoki shunchaki oldiga kelganingizda eshikni tortsangiz, eshik avtomatik ravishda ochiladi. Ya'ni pultdan eshikni ochish shart emas. Yopishda ham xuddi shunday. Borasiz, bunday yopganingizda, sensorni bosganingizda o'zi sekin yopilaveradi. Aynilar polni xromirovni. Orqa ayni avtomatik ravishda o'zi tonirovka qilingan. Oldida 4 ta fara, 2 ta fara blizhni, 2 ta fara dalni. Vabshe chiroyli cho'tki qilingan. Strogi rejim vidda ko'rsatilgan. Endi orqa tomoni. Eng qiziq joyi bagaj. Qancha pul sig'adi? Pul omali simidan sig'ar ekan, do'stlar. Do'stlar, bagaj vabshe keng. Bemalol yuk solib sayohatga chiqsangiz bo'ladi. Oilaviy chorvoqqa bemalol yetadi joy. Naboda pul ko'payib ketsa ham primerni 10-15 million dollar sig'ar ekan, do'stlar, bu ham. Xo'p, endi ichkari salonga kiramiz. Eng qiziq joyi ichkaridagi funksiyalarni o'zlari ko'rsatib tushuntirib beraman. Ketdik. Do'stlar, rul kojinni vabshe chiroyli. Rulda audio upravleniye polnosti bor. Cruise control upravleniye qo'yilgan. Airbag obязательный rul dozda. Eshikda eng zo'r tomoni kolonka, Skywell kolonkasi pishalka qo'yilgan, suv uchun joy, i plus upravleniye, 4 ta oynak upravleniyasi i bokovoy upravleniyalar. Yopilishi juda ham вообще удобный. Bunaqa qiyin emas. Sideniyani вообще dahshat yumshoq. Upravleniye elektr upravleniyasi. Endi elektromobil bo'lganiki, hamma elektriski, do'stlar. Baqovdingiz. Endi sizga navbat keldi. Ismingiz? Mirjahon. Mirjahon. Mana shu salonda sotuvchilardan, menejerlardan bittasi kesalarning sizlarga qiziq bo'lib turib, любой yana informatsiyani qo'shimchasini beradi. Mirjahon, hozirgi paytdagi mashinaning narxi nech pul? Hozir bu avtosalonimizda turgan Skywell EF6 modelining narxi 35 ming dollar. 35 ming dollar. 35 ming. Вообще shokolad. Goha salonlarda bu narsa 39 ming dollar sotilyapti, eshitdim. Men ham to'g'risida 39 ming bo'lsa kerak deb o'yladim. Kimga qiziq bo'lsa, nomerlar yozib ketiladi. Shu nomer orqali bog'lansanglar, plus China Motors da Instagram sahifalari, Telegram sahifalari bor, YouTube ham bormi? Bor. YouTube sahifalari bor, kirsalaring boshqa mashinalardan polni obzorlarini mana shu kanallarda ko'rishlaring mumkin. Mirjahon, men gapirmagan bu go'zal avtomobil yana qanday funksiyalarini bir o'zingiz tasvirlab bering. Xo'p. Mashinamizni salon qismiga keladigan bo'lsak, old qismi ko'rib turganingizdek mebelni materialdan ishlangan. Ko'rsatib ketasiz mana joylarini. Va mana bu old qismi va panellari kojinda qilib ishlangan. Ya'ni hali quyoshda xunuga chiqib ketmaydi. Ha, shunaqa. Xo'p, yana bitta zo'r funksiyasi bor bu elektromobilimizni. Kechki paytda ko'rib turganingizdek, mashinamizning mana bu круговой подсветкалары bor. Kechqurun yonib turadi. Kechqurun yonib turadi. Yana buni bemalol 7 xil rangda biz o'zgartirib bilamiz. Qizil, sariq, yashil, ko'k. Hokazo shunaqa rangda o'zgartirib bilamiz. Va bu elektromobilning yana bitta qulayligi bor. Eng zarur qulayliklardan. Endi to'xta, endi orqaga o't. Orqaga o'tib ekranni syomka qil. Video to'xtatmadi. Mana shu yerdan uzoramiz keyin. Ketdi. Xo'p, bu elektromobilning yana bitta zo'r qulayligi bor. Bu avtoparkovka. Bu bemalol avtoparkovka bizda o'rnatgan paytimiz bemalol o'zi biz xohlagan yo'nalishda avtomobilimizni parkovka qilib bera oladi. Ya'ni mashinani olib kelib,
Misol uchun menga joylashtirish kerak bo'lsa, avtoparkovkani bosib qo'ysiz, o'tirgan joyingizda mashina o'zi yurib, o'zi harakatlanib joylashtiradi. Shunday. Avtoparkovkani yoqib qo'yasiz, rulga ham tegmaysiz, gazni ham bosmaysiz, mashina o'zi avtoparkov qiladigan funksiyasi bor. Mashina bitta sim qolgan zo'r bo'lardi. Bu shart emas. Maqsadingizga gap. Bu ki palasa bilan ishlaydi-da, hozir bu yerda palasa yo'q. Palasa yo'q-da. Palasa bo'lmaydi-da. Palasa bo'lsa agar buni aynan nima bo'ladi? Tushundingiz? Вообще чётки булар да, мана. Бели там көрсөтүп ясын. Орка алды сенсор э булны? Ха? Яны парковкалары бар да. Немалар? Алдыны эм көрсөтөдүм парковка кылган пайтта. Басып турабызбы? Ту яна машина жүрүп деп. Турабызбы басып? Ха-ха. Кайсы кылып көрсөтөдү? Алдан орка камерасы бар. Мынасын эм көрсөтөдү, алдыны эм орканы. Басып турганда эшик ачкан, эшик ачкан эсе үчүн. Туура. Эшик кетти. Кондиционер бар иштейди. Кондиционер. Вообще жакшы. Машина толук яны халатты. Эң кызыгы бар, 2 та режим бар экен. Спортивный режим бар ва оддий режим бар. Мана juda ham udobniy qilingan nimasi? Nima deydi? Richak score deydimi? Score ham yo'q bo'lib ketyapti. Parkovka polnoy upravleniye. Avtoxodlari bu. Avtoxod qanday avtoxod bu? Avtoxod. Qo'yish. O'zimizning jimni mashinalarga o'xshamasdan bu masalan oddiy misol avtomat korobka. Jimni mashinalar bo'lsa, biz drive'ga qo'ygan paytimiz degan mashina o'zidan o'zi yurib ketadi. Bu avtoxod yo'q turgan bo'lsa, biz buni drive'ga qo'ygan paytimiz yoki zadniga qo'ygan paytimiz mashina o'z-o'zidan yurmaydi. Qachonki biz gazni bosganimizda mashina keyin yurishni boshlaydi. Ha, gaz bosmaguncha yurmaydi. Ha, shunaqa. Avtoxol. 2 ta stakan uchun joy. Plus polnosyu cruise control ichki nima ham, polnosyu upravleniye nimada? Climate control. Climate control. Endi eng qizig'i bor do'stlar, yana bitta nimasi bor ekan. Bu Xitoyning mashinasi bo'lsa, agar Xitoy tilini bilsangiz, China pantanan tilda nima durdi desiz ham, mana narsa ochilar ekan u sensorning. Yana ham bitta yaxshi tomoni, sal yaqinroq olib kelish mumkin qil. Barda qaranglar, bar vabshe dahshat. Barda ichida mana nima mana ular? Bu xaladilniki bor. Barimizning ichida bemalol flash, qolama xitolar bo'lsa, bemalol yo'lda qay soatib ichib ketsangiz bo'ladi. Issiq kun bo'yida polni nimani sizga muzday qilib ushab beradi. Shunday. Zo'r, vabshe shokolad. Xo'p. Do'stlar, tom polnosyu panorama. Bir de ko'ringlar. Tom polnosyu panorama. Siz buni o'chirishni videoga olasiz. Tepadan olyapti. Xo'p. Bundan tashqari sideni abagrev obязательный. Bundan tashqari yozgi sideni produv ham bor. Oldida polni sideni produv, ikkovi sideni abagrev. Orqa sidenlarda ham sideni produv va sideni abagrev bor. Hozir orqa sideni obzor qilib beramiz. Baqa olib kel. Orqada o'tirgan odam haligi tiqilib bo'lib, oyoq tepibmas, ko'ryapsizlar, bemalol oyoq joy bor, yotib olishga ham joy bor, kerak bo'lsa, oyoqni manda qilib ketishga ham joy bor ekan imkoniyatga. Endi buna qilib ketmaydi hech kim. Ha, plus bundan tashqari orqadagi sizlar uchun konditsionerda produvi, zaryadka uchun ikkita telefon zaryadkasi uchun USB kabel, o'rtadagi bar, endi stakanlar uchun Pepsi, Pepsi degandek kola, pola endi to'g'ri tushunasizlar. Yana o'sha aytganimdek orqadagilar uchun ham panorama kirishi mana bu ochiladi oldi tomondan. Hozir bitta ochib ko'rsatamiz. Tak. Mana do'stlar. Orqa passajirgacha panorama kirishi polnosyu. Musiqa ikki tomondan ikkita kolonka plus yana ikkita pishalka kolonka. Umumiy 8 ta kolonka bo'lyapti. 2 ta pastda 2 tik pishalka kichkina bilan 8 ta kolonka. Tonirovka avtomatik ravishda tonirovka qilib berilgan. Menimcha
bunaqa kiyinlik vəbşi dəhşət bozsa gəri, dostlar. Dostlar, endi en qızı var. Köp adam qızı qəkəndir. Kapot tayda qanaqa motor, elektromotor qana boladı. Bunu açıp görsətəmən sizləgi. Elektrik kapot tayda nəmə varlıqını hazır görəsələr. En qızı var. Yaş bolə köylü olmasın deyib. Elektrik kapot tayda heç vaqa yox, dostlar. Doğrusu. Hemen her şey bekilgen. Sebep o şey düşünmeyen insan köylemesi gücü. Fakat su için datçık var. Kondisyonerini, suunu küçültürüş için benim dedi. Böyle git. Eğer kondisyoner yok, bu kondisyoner bas eken dostlar. Adaşı ben huzur. Fakat su var eken halas. Yani aynen her türlü su için cevap var. Başka iş her şey gibi. Yağını kör, motorunu kör, akimlatını kör diye her şey var. Şu su tüketmeyen yanında bir taç kuyup beyazız bu oldu. Benimce kendisiyle de su diyen bahane aptaşırsa gerek. Doğrusu. Dostlar, bulardan taşkarı, bu da mana Volkswagen elektromotor ko'rsatib ber. Ve yine taşkı tomonda bir necha xil umumiy elektrokarlar bo'lardi. Hozir bizda avto salonimizda 8 xil elektromobil mavjud. Ve China Motors kompaniyasi öz mijozlari uchun xohlagan turdagi elektromobil, gibrid ve xohlagan turdagi texnikalarni buyurtma asosida keltirib beradi. Ya'ni Xitoydan olib kelib berasizlar. En kam yürüyedigen maşinin ne kilometre yürüyordu? Hazır bizde en kam yürüyedigen elektromobilimiz Volkswagen Elavi'de. Bu elektromobilimiz bir tez eretkede 280 kilometre yol nasıl biter? 280 kilometre. 280. Bir de korsatıp ki kendim. Bu şunu hem yani bir de koyup getirelim yani. Çiğe. Bu Elavi'de ise bundan taşkarı bunlarda Volkswagen diyeyim. ID Tour malar var eken dostlar. Bunu hem abzor qilamiz. Cross, oqi, qizili, qorasi. Вообще dahshat mashina. Bunda ham xuddi shunday quloqlari сразу avtomatik ravishda ochiladi. Plus umumiy net 9 xil elektrokar, 9 xilmi? 9 xil elektrokar bor eken China Motors'ki kesalarning sizlere ko'rsatib berishadi. Biz sizlarga hozir abzor qilganimiz, ya'ni iki xil model, bir xil modelni ko'rsatdik. Volkswagenniki bor. Yana W7 to'g'risi adashib ketyapman. Naryada yana kichkina mini karlar bor. E-Lavida degani bor. Volkswagen kanimasinikini ham. Chiqilib 9 xil elektrokar bor. Kelinglar, olinglar.